Assalomu alaykum aziz mijozlarimiz. Max Tuningdagi Lip Motor C16 avtomobilimiz tayyor. Qilingan ishlarni ko'rsatib obzor qilamiz. Birinchi navbatda pult uстановка qilib berdi. O'zida NFC karta bo'ladi. Neudobniy. Biz pultlarini uстановка qilib berganmiz, programma qilib. Undan keyingisi ruchkalarni elektronik qilib berdi. O'zida neudobniy ruchka bo'ladi, bilsanglar, bunda qo'lni tiqib turib bosib ochish kerak bo'ladi. Bitta barmoqda ochish qiyin. Hop, ruchkalari podsetkali bo'ladi. Yaxshisidan o'rnatib berganmiz. Smart funksiyalari ham ishlaydigan pozitsiyasiga o'rnatib qo'yganmiz. Pult tomoni yopsa, yana joyiga joylashaveradi ruchkalarimiz yopganimizda. 4 talasi baravar chiqadi, yurgandan keyin bu yopilib oladi, xohlasa. Mana shu ruchkalarni uстановка qilib berdi u elektronni. Даже bilsanglar 2026 versiyasida o'zida ruchka chiqyapti, lekin podsetkasi bo'lmaydi. Mana shu podsetkalarning bizlarnikida komplektida bor. Hop. Undan keyin pultni etdik, ruchkalarini etdik. Oldi. Облицовкalarini tegib, mana bu yerda bamperni setkalarini qilib berganmiz. Shunaqa black piano bo'lib turadi, radiatorda ishda qilib turadi, xudo xolisa. Xizmatlar bo'yicha bizga Max Tuning murojaat qilasizlar, chiroyli qilib beramiz.